Jahongir aka qachon bu нормальный bir jang pang qiladi? Нормальный jang qilyapti. Серьезно? Серьезно bilan urusha olmaydi. Нормальный боец deydi. Нормальный jang. Bo'pti. Kim? Farqi kim? Nursulton Ro'ziboyevmi farqi? Esim Musa bo'ldi. Kim? Konor bilan urusha olasizmi? Любой bilan odam Habib degan nimaga? Nursultonga qarshichi. Yutaman demayman, lekin jang qilaverman. Nursulton bilan. Mana. Traverso, Mana, o'rtoqlar, mana. Aka, hozir sizni maqtab turgandim bilan, Nursulton yoradi. Traverso, pocket, pocket. Farzandlarim Nursultonga o'xshagan bo'lsa, ro'za maqtab turgandim. Bu boy urushtiriladi o'zi odamlar. E'tibor bering. Yo'q, man shunaqamanmi? Man urushtirib yuramanmi? Hozir man maqtab turgan joyimda sizlar anaqa bilan. Nima deysiz? Qiyin. Endi bu yaxshi bola. Ha, yaxshi bola. Faqat jang kelganda borib bunday qilib kirib bersangiz bo'ldi, shunday kirib bersangiz bo'ldi. Aka, chiqib, telefonim sizniki.